Mana endi Qur'on Karimga bo'lgan e'tiqodimiz. Qur'on degan so'z lug'aviy ma'nosi o'qimoq, jamlamoq, bir-biriga qo'shmoq ma'nolarini anglatadi. Ulumul Qur'on istilohida aytiladi, Qur'on nima? Muhammad alayhisalomga nozil qilingan hamda tilovati ibodat sanaladigan Alloh taoloning kalomi. Payg'ambarimizga nozil bo'ldi. Uni tilovat qilsak ibodat bo'ladi. Şu Alloh taoloning Qur'oni kalomi deyiladi birodarlar. Ahli sunna val jamoaning e'tiqodida Qur'on mahluq emas. Mahluq degani avval bo'lmagan, keyin paydo qilingan, keyin yo'qib ketadigan narsa. Tushunalingmi? Avval yo'q edi, paydo bo'ldi, hozir bor, keyin yo'qib ketadi. Shu narsa mahluq deyiladi. Imom Ahmad ibn Hanbalning hayotini dars qilib o'tganmiz birodarlar, ana shu Mu'tazili toifasi Qur'onni mahluq deysan deb ummatni fitnaga soldi. Abbosiy xalifalarining yoniga vazir bo'lib kirishib olib, o'zlarining mana shu noto'g'ri e'tiqodini 20 yil davomida qilish bilan ummatga majburan o'tkizdi. Qancha odam qatl qilindi, qancha odam azoblandi. Lekin Ahmad ibn Hanbalning saboti tufayli Qur'on mahluq emas degan qattiq sobit turishligi bilan bular o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketdi. Ko'ringlar-da, noto'g'ri e'tiqodni xalifani oldiga kirib, vazir bo'lib olib, qilish bilan majburan o'tkizgan bo'lsa ham, lekin botil bo'lganligi uchun bir muddat turdi-da, keyin yo'qib ketdi bu narsa. Ahli sunna val jamoaning e'tiqodiga ko'ra, Qur'on mahluq emas. Qur'on Allohning kalomi. Ana shu adashgan toifalar Qur'oni Karim to'g'risidagi o'zini noto'g'ri e'tiqodlarini, ya'ni o'zlarini buzuq e'tiqodiga boshqalarni ham chaqirishgan va buni orqasidan fitnalar kelib chiqqan. Aqida kitoblarimizda, ahli sunnaning aqida kitoblarida deyarli hammasida mana shu Qur'on Allohning kalomi ekanligi haqida yetarlicha bahs yuritilgan. Jumladan Umar Nasafiy rahmatullohi alayhi o'zining Aqoidun Nasafiy kitobida Qur'on haqida shunday yozadi. Qur'on Alloh taoloning kalomi bo'lib, u yo'qdan bor qilingan emas. Ya'ni u mahluq emas. U mushaflarimizda yozilgan, qalblarimizda yodlangandir, tillarimiz vositasida o'qilgandir, quloqlarimiz vositasida eshitilgandir. Ularga o'rnashuvchi emasdir. Ya'ni mazkur narsalarga mana shu tilimiz, quloqimiz, ko'zimiz birortasiga bu narsa o'rnashmaydi. Masalan, olov dedik-a. Olov dedik. Darrov isib ketdikmi? Yo sovuq dedik. Sovuq uni ta'rifi xolos, lekin sovuqni o'zi emas-da, u so'zi. Olov deganimizni ham faqat biz olovni ta'riflaydigan so'zni aytyapmiz, haqiqatini nima qilib bera olmaydi, ko'rsatib bera olmaydi. Shuning uchun biz Qur'on deyotgan paytimizda Alloh taoloning kalomini haqiqati qanaqa ekanligini biz idrok qila olmaymiz. Alloma Taftazoniy shunday sharhlaydi. Qur'on mushaflarga ham, qalblarga ham, tillarga ham, quloqlarga ham o'rnashuvchi emas. Balki u Alloh taoloning zotida azaldan bor bo'lgan ma'nosidadir. Unga dalolat qiladigan nazm vositasida talaffuz qilinadi, eshitiladi, hifz qilinadi, lafzlar bilan yoddan aytiladi. Unga dalolat qiladigan harflarning shakllari bilan yoziladi. Tushuntirish ma'nosida aytiladiki, olov yondiruvchi modda bo'lib, lafzda zikr qilinadi, qalam bilan yoziladi, lekin bundan olovning haqiqati ovoz va harf ekanligi lozim bo'lib qolmaydi. Olov deganda tushunamiz nimaligini. Endi olov deganda bu olovni o'zi emas-da bu. Uni ifoda qilayotgan harflar yig'indisi. Qur'oni Karim Alloh azza va jallaning eng buyuk kitobi. Qur'oni Karimga Alloh azza va jalla o'zini himoyasini qo'yib qo'ygan. Astad billah, inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Albatta biz bu zikrni, ya'ni Qur'onni nozil qildik, albatta o'zimiz uni himoya qilib beramiz. Birodarlar, Qur'onni biron ta'rifi o'zgarmaydi. Iymonimiz komil. Qur'on yo'q bo'lib ketmaydi. Qur'onni ichiga o'zgartirish kirita olmaydi. Chunki Alloh taolo o'zini zimmasiga olgan, Allohning va'dasi haq birodarlar. Dunyoda Qur'on deb nomlanadigan kitobga dushmanlik qilinganidek, boshqa hech qaysi kitobga dushmanlik qilingan emas. Qur'on tushgandan beri dushmanlik qilinadi, hali hanuzgacha, lekin bironta harfini o'zgartirisha olmaydi.
Mana shuning o'zi ham Qur'on Allohning kalomi ekanligini bitta dalili. İncil 100 tadan oshib o'tib ketdi. O'zgartirish kiritishi o'rdi. Tavrotni o'zgartirib yuborishdi. Vaholanki ukkalasi ham Allohning kitobi edi. Ammo Alloh taolo ularga saqlab beraman deb va'da bermagan edi. Qur'on Karimni avvalgi nozil bo'lgan ilohiy kitoblardan farqi. Siz bilan bizning Qur'onimiz avvalgi nozil qilingan kitoblardan bir qancha jihatlari bilan farqlanadi. Birinchisi, avvalgi kitoblar muayyan bir zamonga va muayyan bir qavmga yuborilgan. Ammo Qur'on hamma zamonlarga va hamma makonlarga va hamma qavmlarga, qiyomatgacha keladigan odamlarga nozil qilingan. Yana bitta farqi. Avvalgi ilohiy kitoblarni Alloh taolo hozir aytdik, saqlab beraman deb va'da qilmagan. Ammo Qur'onni Alloh taolo saqlab beraman deb va'da qildi. Avvalgi ilohiy kitoblardan keyin yana ilohiy kitoblar tushavergan. Ammo Qur'ondan keyin ilohiy kitob tushmaydi. Demak, mana shu va boshqa xususiyatlari bilan siz bilan bizning Qur'onimiz avvalgi ilohiy kitoblardan farqlanadi.